Yaqin Sharq va Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Isroil AQShdan G'azo sektoridagi quruqlikdagi amaliyoti va urush yuzasidan xalqaro bosimning kamayishi uchun katta qo'llab oldi. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu: Isroil Oslo kelishuvlari xatosini takrorlamaydi. Harbiy amaliyotlar yakunida G'azo sektorida Hamas yoki Fath guruhlari hokimiyat tepasida bo'lmaydi, deb qo'shimcha qildi u. G'azoda halok bo'lgan isroillik askarlarning 10% o'zinikilar tomonidan o'ldirilgan. Quruqlikdagi amaliyot boshlanganidan buyon 105 kishi halok bo'ldi. Ulardan 20 nafari baxtsiz tasodif tufayli vafot etdi, deya qo'shimcha qildi Isroil armiyasi. Turkiya parlamentida Isroilni qo'llab-quvvatlaganlarni keskin tanqid qilgan deputat nutqini yakunlagach insultga duchor bo'lib yiqilib tushdi. Qo'llaringizda falastinliklar qoni bor. Sizlar Isroilning sherigisizlar. Isroil G'azoga tashlayotgan har bir bombada hissangiz bor. Tarix azobidan qutulsangiz ham, Alloh azobidan qutula olmaysiz, dedi Saodat partiyasi rahbari Qamas Bitmas o'z nutqida. Shundan so'ng u yiqilib tushdi. Yaman husiylari Qizil dengizda Norvegiya kemasiga raketa hujumini uyushtirdi. Ushbu kema neft tankeri bo'lib, Isroilga ketayotgan bo'lgan. Hujum uchun javobgarlikni Ansar Alloh husiylar guruhi o'z zimmasiga oldi. Ukrainadagi urushni muddatish Rossiya tomonidan tinimsiz qilinayotgan zo'ravonliklarni butun mamlakat hududiga tarqatilishini anglatadi, dedi Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock. Mamlakat konstitutsiyasi ishlaydi, yashaydi, davlatni barqarorlashtiradi, odamlarga yordam beradi. Putin: Bu tirik organizm, ilgari qabul qilingan tuzatishlar kerak edi, deya qo'shimcha qildi Rossiya rahbari. Polshaning yangi bosh vaziri Donald Tusk uning hukumati Ukrainaga yordam berish uchun g'arbni to'liq safarbar qilishni talab qilishini aytdi. Men endi Ukrainadagi urush charchoqlari haqida gapirayotgan siyosatchilarni tinglay olmayman, deb ta'kidladi u. AQSh Isroilga Hamas butunlay yo'q qilinmagunicha qurol yetkazib beradi, dedi Amerika rahbari Joe Biden. Ukraina rahbari Zelenskiyning Biden bilan uchrashuvi Ukrainaga yordam bera olmaydi, dedi Rossiya rahbarining matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Biz uchrashuvni diqqatdan kuzatib boramiz. Ukrainaga kiritilgan 10 milliard dollarlar uning jang maydonida omadga erishishga yordam bermaganini hamma tushunishi kerak. Ukraina o'z ichiga o'tkazmoqchi bo'lgan boshqa 10 milliard dollarlar iqtisod ham xuddi shunday falokatga mahkum bo'ladi, dedi Rossiya rahbarining matbuot kotibi. Dmitriy Peskov shuningdek, G'arb yordami maxsus amaliyotning borishiga ta'sir o'tkazishga qodir emasligini ta'kidlab o'tdi. Eron tashqi ishlar vaziri: Isroil hududida faqat Falastin davlati bo'lish kerak. Ikki davlatning tashkil etilishi Falastin masalasini hal qilmaydi. Falastin zaminida referendum asosida faqat Falastin davlati tuzilish kerak, dedi Eron tashqi ishlar vaziri Abdulloh Yan. Hamas: Tarix sionizm nasizmi Gitler nasizmidan ko'ra vahshiyroq bo'lganini qayd etadi. G'azo Leningrad va Stalingraddan ham buyukroq g'alaba bo'lganini tarix yozadi. G'azoda Isroilning oxiri boshlandi. G'alaba taqvodor va sabrlilarga bo'ladi, deb ta'kidlandi ushbu bayonotda. Nyu-Yorkning bosh vokzali: Minglab yahudiylar Falastinni qo'llab-quvvatlash uchun namoyishga chiqishgan. Odamlar Falastinga ozodlik, G'azo uchun hayot, o't ochishni to'xtating, deya hayqirib, Isroil bosh vaziridan G'azodagi qirg'inni zudlik bilan to'xtatishni talab qilmoqda. Tarix: Shunday zamon keladiki, Masjid ul Aqso va uning ahli ommaning ko'z o'ngida oyoq osti etiladi va o'ldiriladi. Ammo o'sha payt dunyo musulmonlari bunga shunchaki tomoshabin bo'ladilar. 1951 yil avgust, Aqso masjidiga hujum uyushtirgan Isroil sobiq qo'mondoni: G'azoga tajovuz to'xtamas ekan, mahbuslar almashuvi haqida gap yo'q. Hamas yetakchisi Usama Hamdan Al Jazeera'ga shunday dedi: Haqiqatning aniq pozitsiyasi shuki, G'azo sektorida to'liq o't ochishni to'xtatgunga qadar hech qanday mahbus almashish haqida gap yo'q, deb ta'kidladi u. Falastin bosh vaziri Muhammad Shitiye: Biz Hamasni Falastin ahlining bir qismi sifatida ko'ramiz. Isroilni Hamasni yo'q qiladi degan da'vosi amalga oshmaydi. Biz buni rad etamiz.
G'azo sektorida 60 kun ichida halok bo'lgan 16 mingdan ortiq falastinliklarning 3dan 2 qismi ayollar va bolalardir. Ukrainadagi 600 kunlik urushda 7 ming kishi halok bo'ldi. Biz 75 yildan beri azob chekayotgan Falastin xalqi uchun keng qamrovli siyosiy yechim topilishini istaymiz. Bizga faqat Isroilni tugatish kerak, deb bayonot berdi u. AQShda yashovchi Ravvin David Feldman shunday dedi. Biz Falastinda sionizm ixtiro qilinishidan oldin tinch totuv yashagan edik va bu kelajakda sodir bo'lishi mumkin. Umid qilamanki, yahudiy va falastinliklar yana shunday tinch Falastin bo'ladi, deb ta'kidladi u. Falastin musulmonlar qo'lida bo'lgan davrda bir toifa yahudiy falastinliklar omonlikda yashagan, dedi u. Isroil televideniyasida bir ayol Putinga murojaat qildi. Kanslager hayotidan o'tgan ayolning ta'kidlashchi, bir vaqtlar uni Qizil armiya qutqarib qolgan. Hozir esa uning kasal nabirasi Hamas asirida bo'lib turibdi. Buvisi Putindan uni qutqarishini so'rab, dastur efirida unga murojaat qildi. Ey Xudoyim, iltimos Vladimir Putin, bolam kasal yordam bering. Rahmat, deydi u. Zelenskiy Washington Milliy Universitetida chiqish qilgach, unga tik turib qarsak chalishdi. Ukraina rahbari nimalar dedi? Biz taslim bo'lmaymiz. Siyosat askarlarimizga xoinlik qilmasligi juda muhim. 2024-yildagi maqsadimiz dushmanni Berlin devoridek qulatish. Bugun Zelenskiy senatorlar oldida chiqish qildi. AQSh Ukrainaga Rossiya qo'shinlarini yaqin yillarda tiyib turishga qodir qurolli kuchlar tutishda yordam beradi. Lloyd Austin. AQSh Ukrainaga o'z hududi va fuqarolarini himoya qilish uchun kurashda astoydil yordam berishga tayyor, dedi AQSh mudofaa vaziri.